dadam bitta gap esimda qolib ketgan hech kim 100% qora 100% oq bo'la olmaydi endi men o'sha abramov davridagi birinchi davrdagi o'zbekistonni o'yinini ko'rib mazza qilganman o'zi leviy deb aytamiz lekin leviy emas bu hech kim bilan arazlashib urushib ketmaganman dadam haytan ko'zimdan keyin nima qilaman degan savol ishonasizmi men 3 kun uxlatmagan telefon bo'ldi oyim telefon qildilar dadangni 16 ga olib keldik ded dadamni yoniga borib borardimda yana hech bo'lmasa bir marta oxirgi marta ko'rib qolish xato gunohlarim uchun uzr so'ragan bo'lardim hammaga assalomu alaykum bugungi suhbatdoshimiz o'zini uslubi o'zini muxlislariga ega bo'lgan futbol sharhlovchisi hasan turdaliyev bo'ladilar assalomu alaykum assalomu alaykum hasan aka savollarga o'taman bitta intervyuingizda o'zbek futboli va terma jamoa haqida so'rashganda asabiylashishni xohlamayman yevropa futbolidan bilan gaplashaylik degan ekansiz nima sizni bunchalik asabiylashtiradi yo' yeah. endi yeah, o'sha okay. vaqtda shunaqa bo'lgan keyin bitta narsa um, rostini aytaman ichidan baribir u paytda zo'r bilmasdim man baribir bizda uzreportda reportda futbol tvda ishlab yurgan paytimda berilgan intervyu to'g'rimi yeah. bilmagan narsangizni xuddi nima deydi dilitantlarga o'xshab sal ustidan yuzakka gapirishni xohlamaganm man hamda o'shanda um, hozir man sportga kelgandan keyin baribir ko'proq bu yoqda klublarimiz сборныйar o'yinlari ko'proq beriladi shuni hisobiga ichidan endi muhitni bilasiz qanaqa kamchiliklarni ko'proq yaxshiroq bilasiz u yoqda jam unaqa ichiga kirilmasdi baribir biz ko'proq yevropa futboliga e'tiborimizni qaratardikda mm -hmm. shunisi ham baribir rol o'ynagan endi asabiylashish olib qaraganda hozir sal kamaydi chunki o'sha paytda yaxshi emasdi baribir holatimiz yaxshi emasdi terma jamoani holati shuning uchun ham jam unaqa ichiga kirgim kelmagan hozir endi o'ziz aytyapsiz oddiy muxlisdan ko'ra yaqinroqsiz ichida ishlayapsiz ko'proq eshitasiz ko'proq bilasiz ayni paytda terma jamoadagi eng katta kamchilik nima deb o'ylaysiz hozir en sabablar ham borda o'ziga yarasha misol uchun tez tez o'zgarishlar bo'lishi bizada sal nima deydi besabrlik ham bo'ldida sal yaxshi natija bo'lmasa bo'shatuborveramiz sal nimadir o'xshamasa yoqmasa bo'shatib bo'shateramiz shu narsalar ham baribir bitta davr to'liq bir ko'rolmayapmizda murabbiyni misol uchun kuperda ham endi hammasi sekin sekin yaxshilanayotgan paytda ko'rdik nimadir u yoqda qanaqadir o'sha futbolchilar o'rtasida qanaqadir muammolar bo'ldi deyihdi endi man o'zmko'zim bilan ko'rmaganman lekin shunaqa eshitishm bo'yicha baribir o'ziga ham xohlamadi deyishdi futbolchilar keyin o'sha yana abramov yana eski uslubi o'tadi deb o'yladi qanaqadir bitta murabbiyga ishonib topshirildimi ozgina vaqt kutish kerakda u ham baribir bizani terma jamoamizni yuz foiz bilmaydiku bizani mentalitetimizni qanaqadir o'rganib xatolar qiladi kamchiliklar qiladi keyin sekin sekin yo'lga tushib olishi mumkin birdan zo'r bo'lib ketsa u qiyinda har, har doim hammada ham de, bo'lavermaydi deb o'ylayman shuning uchun sal sabrli bo'lish kerak manimcha birinchi navbatda rahbariyatimiz hozir o'sha katanisga ham bog'lamoqchiman katanisda ham hmm. misol uchun birdaniga istefo haqida so'ralganlar ham bo'ldi to'g'rimi kata o'zi ham hali zo'r futbolchilarimizni va bizani nima deydi futbolimizni hali yuz foiz bilmasligini o'zini intervyusida ham aytib qo'yyaptida ayrim so'zlaridan tushunib bo'ladi hali to'liq o'rganmagan ayrim futbolchilarimiz o'zi uchun surpriz bo'lganligini aytyapti futbolchilarimizni ya'ni o'yin davomida o'zi o'ziga kashf qilib olyapti majburlikdan kimlarnidir tushirib o'ziga o'zi kashf qilyapti shuning uchun ham muammolarimiz bitta emasda yana tizim borasida ham hozir tizim mana sekin sekin joy joyiga tushyapti lekin baribir hali yuz foiz ideal bo'lgani yo'qda hali kamchiliklar bor uni qilib ko'rishadi buni qilib ko'rishadi hali to'liq bitta nima deydi yaxlit yaxshi ishlaydigan tizim hali to'liq shakllanib bo'lgani yo'q hali shuni jarayonidamiz deb o'ylayman manimcha shuning uchun hsa jahon chempionatigacha kutish kerak jahon chempionati o'sha saralashlarda hozir tegmaslik kerak chunki baribir yangilanyaptida jamoada kamchiliklar ko'p unga mm qo'shilaman kamchiliklar <chegoughs> ko'p misol uchun o'sha penaltilar seriyasiga ham hal balki o'tarmiz <Warmth> hali <Liberty> ruhiyat <group> <worries> to'liq bitta nima deydi ruhiyat ustida ishlanmagan man o'sha futzalda terma jamoamiz o'sha bosh murabbiyi xos lopes bilan gaplashganimda hozir umuman taktikalar emas man ruhiyat ustida ishlayapman dedida <care> birinchi <,tim> ruhiyatni bitta oila qilib olish kerak jamoani degandek gapirdi o'sha narsada hali bizada sal bosimga ko'tara olmaslik sal a bosimga tayyor emasligimiz sezilib qoldida bunaqa katta turnirlarda bu o'ta muhim taktika futbolchilarni texnikasi o'z yo'liga lekin ruhiyatingiz tayyor bo'lmasa bunga bunaqa bosimga hech narsa o'xshamaydi ming texnika zo'r tayyorgarlik ko'ringan bo'lsa ham yoki taktik ta'riflama lekin uni chiqarib bera olmaysiz amalga ko'rsatib bera berolmaysizku shu ruhiy tomonlama hali sal tayyor emas ekanmiz bu yaxshi sinov bo'ldi deb o'ylayman futbolchilarimiz uchun ham hali yoshlar baribir ko'p edida birinchi katta turniri bo'lgan futbolchilarimiz ko'p edi ularni orasida o'zi uh, katanets mavsusiga qaytadigan bo'lsak katanetda uh, sal omma bilan uh, boshqa murabbiylar ishlardi misol uchun ruscha aytganda отчет berardi o'zini ishi bo'yicha bu unaqa ka qilmas ekan balki bu ham to'g'ridir hal hali bilmaymizda hali uh, bitta turnirdan keyin birdaniga xulosa qilib qo'yishni xohlamayman man balki hozir to'g'ri yo'ldadir shuni isbotlay olar qanchadir vaqtdan keyin shuning uchun kutaylikchi deb o'ylaymanda ho'p endi mana sizni fikringizcha endi mani fikrim boshqacharoq ya'ni qaysidir ma'noda misol uchun katanis xabarimiz bor hammasi og'ir kasal to'g'rimi endi davosi bo'lsa kerak lekin baribir og'ir kasalda u odam hayotiga xavf soladigan kasallik bu degani aytmoqchi bo'lganim balki katanis endi katta ehtimol jon shirin baribir birinchi planda odamni sog'lig'i o'sha turadi ishidan ustunroq to'g'rimi balki katanist bilan shartnomani bekor qilib boshqa murabbiy olib kelish kerak chunki baribir katanist hayoli baribir sog'lig'i леcheniyяlari bilan o'sha narsalarga qarab ketib qolmaydimi y man misol uchun unaqa deydigan bo'lsak yaqinda o'tib ketdiku ish mixavich borda o'sha baloniyada nima deydi yaxshi ishladi mm. murabbiy uchun o'ynashdi futbolchilar joyi kelganda murabbiy o'sha zuom orqali mm. ko'rsatmalar mm. berib mm. turdi biz bilmaymiz bilmaymizda ichidan bilish kerakda ui balki futbolchilar o'zi ham qanaqadir sekin asta yo' hozir nima uh, deydi tortmaydi deb o'zi ham sekin sekin chiqarish boshlaydi uchi chiqish boshlaydi o'sha uh narsani -huh. gap so'zlarni va manimcha agar juda ham sog'liq haqida qayg'urayotgan bo'lsa kataam o'zini majburlab ishlamasa kerak joy kelsa yo man hozir tayyor emasman deb qanaqadir sekin o'zi aytadi deb o'ylayman demak ishlashga kuchi yetyaptimi ishonch um, bormi o'ziga qani ko'rish kerakda birdaniga chopib yubormalik kerak qo'pol qilib aytganda yana bitta narsa hozir turnirga yaqin birdan ketma ket jarohatlar bo'ldiyu katansi baribir rejalarni buzib yubordida katas misol uchun balki bizga ko'rsatmoqchi bo'lgan boshqacharoq futboli bo'lgan bo'lishi mumkin hozir majburlikdan kimlarni tushirdi va turnir davomida yana ketma ket jarohat kasallik jarohat kasalli bo'lib ketdi u majburlidan eksperimentlar qilishga to'g'ri kelib qoldida o'zi unchalik hali ishonmagan futbolchilarga ishonishiga to'g'ri kelib qoldi sxemalar o'zgarib ketdi misol uchun hali bilmaymizda katanisi nimalarga to'liq qodirligini shuning uchun ozgina kutish kerak man eron bilan ikkinchi taymimiz misol uchun mani yaqin yillar ichida ko'rgan eng zo'r bo'limimiz bo'ldi o'sha eron bilan o'yinimiz ikkinchi taymmiz balki shunaqa futbolni keyin to'qson minut o'ynay oladigan qilib shakllantira olardi jamoamizni sal imkon berish kerak hali ozgina kutish kerak endi manimcha o'yin darajasi baribir boshqacha edi chunki eron ham baribir o'yin darajasi umuman daraja edi hop mana misol uchun aytaylik sizni ufaga rahmat qilib qo'yishdi federatsiyaga siz nimani o'zgartirgan bo'larniz nima yengillik kiritardingiz hozir terma jamoada o'zi shundoqham yaxshi ishlash ketyapti deb o'ylayman misol uchun mandan ko'ra manimcha bu ishni ancha yaxshi biladigan insonlar o'tiribdi ham deb o'ylayman va sal muxlislar bilan misol uchun ishlash kerakda sal futbolchilarimiz lekin bir tarfdan ishlamagani ham to'g'rimi deyman chunki ular yana qo'shimcha bosim olishadida futbolchilarimiz sal yevropa emasda baribir yevropa futboldagidek emas yevropa futbolida misol uchun futbolchilar bemalol o'yinni tahlilam qilib beradi o'yindan keyin misol uchn biz mana berda xato qildik mana berda o'zi bunaqa qilmoqchi edik deb gapiradi biznikilar hali unga tayyor emasda balki shunga sekin sekin olib borish kerak futbolchilarni o'zi misol uchun analiz qilib bera oladi ayrim futbolchilarimiz edi o'sha ahmedovda ham bor edi kimlardir gapira oladi lekin hamma hamma emas abbosi bor ekan mana shu narsa hali yu, yu yigirmada o'ynagan paytlarda intervyulardan ham bilib olsak bo'ladi borda mana s yangi chiqib kelayotgan avlod o'zini kamchiliklarini o'zini xatolarini va yutuqlarini gapirib bera oladi qolganlar unaqa gapirb berolmaydi shuning uchn omma bilan sal ishlashni ko'paytirish kerak deb o'ylayman futbolchilar o'zi bunga o'ylab ko'rish kerak bo'lgan savol ekanda bu misol uchun o'rtoqlik o'yinlari deydigan bo'lsak unga ham zo'r zo'r raqiblar tanlab berilyapti bu borada hech qanaqa manimcha e'tiroz bo'lmasa kerak muxlislarda ham yaratilgan shart sharoitlar ular ham ajratilayotgan mablag' ham har yili misol uchun oshib boryapti menimcha kamaygani yo'q hamma taraflama imkon darajasida qilishyaptida tepadagilar ma bor imkoniyatdan foydalanishyaptinyaqqol bitta kamchilik bo'lsa man bu yerda sal to'g'irlash kerak deb aytgan bo'lardim lekin man yaqqol bitta kamchilikni ko'rmayapman chunki yoshlarga ham qanaqa imkoniyat berilyapti to'g'rimi yu o'n yettimiz bor yu o'n sakkiz bor olmay qolganlarga yana bitta boshqa tarkib jamoa shakllantirib berilyapti ular ham o'zini ko'rsatishga imkon berilyapti qanaqadir rahbariyat ham yoshlarga imkoniyatni ko'paytiryapti 'shu terma jamoaga tortadigan futbolchilar balki kira olmay qolgan bo'lsa yu yigirmaga yoki yu o'n sakkizga boshqasini ko'rsatsin o'zini ikkinchi imkoniyat berilyaptida ho mana terma jamoa haqida oxirgi savolim terma jamoada murabbiy emas asosan o'yinchilarni aytgani bo'lsa uh. misol uchun kim maydonga tushishi kim maydonga tushmasligini o'yinchi hal qiladigan bo'lsa misol uchun qaysidir o'yinchi yo unaqa yuz foiz bo'lmaydi u bo'lsa bu normal holatmi yoi yo'q holat ho'p agar shunaqa holat bo'layotgan bo'lsa murabbiyni almashtirish kerakmi yoki o'yinchini chaqirmaslik kerakmi murabbiy qo'lga olish kerak bunaqa holatda hammasini kuchi yetadigan murabbiy bo'lsa qo'lga olish kerak agar eplolmayotgan bo'lsa sekin tushuntirish kerakda de, demak agar bizani terma jamoamizda shunaqa holat bo'layotgan bo'lsa bu bu mana bunaqada o'zi jamoada misol uchun debreyni joyi keldi gvardiologa baqirib yubordi gvardiola o'zi normal holatda to'g'rimi hmm. uni biza boshqacha rakurs bilan ko'rib bizdan murabbiyga hurmatsizlik deb yuboramiz misol uchun o'sha kaham o'zim sobiq futbolchi futbolchi tilida balki suhbatlashayotgan bo'lishi mumkin bizga boshqacha ko'rinishi mumkin ayrim vaziyatlarda shuning uchun birdan shoshqalonlik bilan xulosa qilib qo'ymagan bo'lardim uni bilish kerak rostdan kasbm hurmatsizlik qilayotgan o'lsa urabbiy hamamoq bo'masa kerak manga hurmatsizlik qilyapti mani aytganimni bajarmayapti de, deb shunday chiqarib yuboradi o'zi joy kelsa demak ularni o'zaro hali nima deydi uh, suhbatlashish tili balki shunaqa bo'lishi mumkin kimlardir sal qo'polroq gaplahishi mumkin simyoni ham ishonchim komil kerak bo'lsa so'kib urib gaplashadi qolganlar ham shunaqa ka, javob qaytarishi mumkinda unaqa bir bu ishkar bo'lib katta muammo keltirib chiqarmasa kerak bu murabbiyni uslubiga bog'liq demoqchimizz <laughs> <laughs> ha uslubiga bog'liqda murabbiy balki o'zini uslubi shunaqa bo'lishi mumkin yana bitta misol aytmoqchi edim misol uchun maurinyo yaqinda bir intervyusini ko'rib qoldim o'sha yani, liderlar va jamoa sardorlari haqida gapirganda ular bilan buni sal farqi bor degan shunaqa futbolchilar bo'ladi misol uchun murabbiy gapira olmaydigan so'zlarni o'zing jamoaga tushuntirib qo'y deydi yetqazib qo'yadi o'zi shunaqa qo'pollik bilan tushuntirish kerak bo'lib qoladi joyga kelganda uni murabbiy qil olmasligini bildida futbolchi orqali qildirishi mumkin misol uchun balki shunaqadir ya'ni uni ham ichidan bilmaganim uchun hozir mana bunaqa deb aytib berolmaymanda balki aslida bunaqa bo'lishi mumkin boshqa tomonni ham ko'rish kerak tangani ikkinchi tomoni ham bo'lishi mumkinda baribir hop endi sharhlovchilik faoliyatingizga o'tamiz eshitishimcha bilishimizcha siz sharhlovchilikka tasodifan majburan kirib qolgansiz va undan oldin san'atga qiziqqansiz shahlovchilikka kirib qolishingiz to'g'risida bitta aytib bering endi bu dadam vafoti bilan bog'liq dadam ikki ming o'n to'rtinchi yil ikkinchi avgustda o'tib qoldilar o'sha paytda televideniyaga hozir aytaman sentyabrda o'ttiz birinchi sentyabrda adashmasam o'ttizmi ish qilib o'ttiz birmi shunaqa sentyabr oxiri telvideniyaga olib bordilar yoshlar kanaliga bordik keyin sportga bordik sportda ham o'zing xohlagan xohlagans nima deydi sport turlarini ba'zalarini sharhlab turishing mumkin chunki man qiziqardim man oldin borishdan oldin ishga kirishdan oldin formula bir sharhlaganman biatlon sharhlaganman dadam bilan davron aka zohid akalar bilan formula bir sharhlaganman formula bir jinnisi bo'lganman sharhlay olishimni bilishardi shuning uchun o'zingga hobbiy qilib sharhlovchilikni ham qilasan lekin boshqa biror bir kasb tanla deb aytganlar dadamni o'zari maslahat berganlar chunki sharhlovchilikda rostini aytaman oylik unaqa katta emas kundalik hayotingizga yetadi misol uchun qimmatbaho nimalardr ollmaysizda orttira olmaysiz shunaqa kasb bu hozir endi mana sal ijtimoiy tarmoqlar rivojlanib sal reklamalar paydo bo'ldi xayrli aka davron akalarda misol uchun ko'rishim mumkin bizlar hali u darajaga yetganimiz yo'q lekin sekin sekin balki buni rivojlantirish mumkinligi ko'rinyapti oldin yo'q edi bunaqa imkoniyat shuning uchun ham dadam xohlamaganlar undan ko'ra san'atda ham nimadir qidirib ko'rib rejissyorlikka qiziqardimda rejissyorskiyda bir o'zingni sinab ko'r xohlasang derilar man aktyorlik bilan birga um, rejissyorlikni ham juda ham qiziqqanmanda nimalardir etyudlar qo'yarddi shularni to'g'irlash yoq bu yog'ini to'g'irlash o'zimga qiziq tuyulardi o'zim mazza qilardim hmm. shuning uchun ham dadam bunisini ko'rib bunisini ham qarab ko'r deganlar aynan bitta shahlovchilikni tanlab olib bo'ldi qolganiga chetga surib qo'yma ko'r universal bo'lgin dedilarda keyin birdaniga dadam o'sha hayotdan ko'z yumib qoldi uchkun ichida bo'lib ketdidi bu voqea juda tez bo'ldi man umuan tayyor emasdim shahrovch bo'lib qolishingizga uch kun ketdi yo'q shahrocha bo'lib qolishimga emas mana qarang dadam hayotdan ko'zimandan keyin nima qilaman degan savol ishonasizmi man uch kun uxlatmagan shunaqa bo'lganmi qo'rquvdan endi nima bo'ladi degan kelajakdan qo'rquvdan uxlamagan holat bo'lgan uch kun uxlamaganman farg'onaga olib ketgan bo'lsak dadamni farg'onada shunaqangi qo'rquvda yuribman shunaqa katta bitta mas'uliyat tushganigini sezyapman qo'rqyapman man oyim man mani bo'ynimda singlim bor edi boquvchi sifatida boquvchisi man dadam hali ayrim maslahatlar ayrim nima deydi ota gapiradiku mm -hmm. sekin sekin o'rgatib boradi o'sha mas'uliyatni sekin sekin bo'yniga qo'yib boradi top eti mm shunda -hmm. qo'yib qo'yilganda tushundingizmi shunaqangi shok holatida bo'lganman haqiqiy shok o'shanda nima qila olaman deganman o'ylaganman ros ichimda savol javob ketgan sharhlovchilik qilib ko'rganman sharhlovchilik bilan sal pal bir ik ishlab tursam bo'ladi deb ishonganmanda teatrga borsam yoqda teatrda birdaniga sizni shtatga olmaydi shtatga olsa ham o'sha paytda olti yuz ming edi oyliki tasavvur qiling ishlaganim bilan uni olmasdim oilagada keyin shtatga birinchi navbatda olmaydi razvi deydi развыйa o'ynab yurasiz rollaringizga ozgina ozgina pul tegib turadi xolos yoki to'yga chiqish kerak man to'y muhiti man muhitim emasda manmos unga moslashish kerak unda sal yuz qattiq bo'lishi kerak bet qattiq bo'lishi kerak man unaqa narsaga tayyor emas shuning uchun sharhlovchilikni tanladim sharhlovchilikda ham birdaniga man sanga sharh deb berib qo'yilmagan ko'pchilik endi rostini aytaman mana chempionat aziyada ko'pincha tanqidlar anaqalar bo'ladida ja man unaqa kommentlarni o'qimaymanu lekin shunaqa shunaqa deyishdi deydi tayyor bo'lib turib kirish boshqa dabdurstdan kirib sharhlab ketish boshqada ma man birdaniga sharhlab ketmaganman ko'pchilik shunaqa deb o'yladi xabarda ishladim boshlovchilik qildim muharrirlik muharrir emas muxbirlik qildim sharhlarda hmm. ham faqat biatlon yoki bo'lmasa qishki sport turlari ko'pchilik unaqa ko'rmaydigan sharhlarni sharhladim hmm. sekin sekin tayyorgarlik ko'rib keyin top etib shahlovchilar uh, futbol shahlovchilari kamayib qoldi o'sha bundesliga o'yinlari mana bunaqa o'yinlarda kerak bo'lib qoldi yordam o'sha orqali kirib bordimda birdaniga kir ib kirgizib qo'yishgandey deb o'ylaydi ko'pchilikda unaqa emas o'zi aslida sekin sekin o'shanga bosqichma bosqich bozgıç. tajriba oshirib bor a tajriba orttirib sekin sekin kirib borgan hop demak shunda sizni sharhlovchilikdan oldin qo'shib aytganingiz bu haqiqatmi yoi unaqa bo'lmagai endi bizada aktyorlik kursida vokal darslari bor vokalda baho olishingiz uchun ikkita qo'shiq aytib berishingiz kerak o'shaning uchun sekin sekin u qo'shiq nima deydi ashula aytishni ham o'rganasiz u ashula aytish sizni ashulachi qilmaydi sizni ovozingizni asosiysi shakllantirib beradida ovozingizga o'zingizni nima deydi chegarangizni bilasiz ovozingiz qanaqa tembrdaligini bilasiz o'zingizni ovozingizni imkoniyatini bilasiz qisqasini aytganda o'zi umuman dars jarayoni boshqa umuman o'z qo'shib aytganmisiz rostdan umuman man san'atga kirguncha man hozir ko'pchilik kursdoshlarim biladi bitt ikkita o'sha parallel kursdoshlarim umuman instagram ko'pchilik biladi raqsni ham yaxshi ko'rganmanda to'yda umuman raqsga tushmaganman shu paytgacha man majburlab olib chiqisa ham yugurib qochib chiqib ketardim san'at institutiga kirgandan keyin birdan o'zim sinab ko'rsam qo'shiq ayta olarekanman raqsga tushishi mumkin ekan e, zamonaviy raqsda bu uh -huh. ularni qila olarkanman ya'ni o'zimni qobiliyatlarimni o'sha yerda o'zim kashf qildim umuman uh -huh. nima desa bo'ladi gapirishim qiyin edida man kimblandir suhbatlashish jarayonida ham bitta ikkita so'z aytardim bo'ldi qutulardim man unaqa juda bir ichimdagini gapira oladigan bola bo'lmaganmanda san'at instituti shunaqa qilib nima deydi ayrim o'zim bilmagan qobiliyatlarimni o'zim uchun kashf qilishimga yordam berdi san'at institutida o'qigan paytingiz demak kursdoshlar ichida hozir shu biznesda mashhur bo'lganlar bormi bor kimlar misol uchun eng mashhuri hamma biladi eng mashhur yulduz rajabova mani kursdoshim bo'lgank aktrisa u bilan keyin yana ahror alijonov aytishi mumkin u ham dublyajlarda juda ko'pchilik eshitadi uni ovozini aniq eshitgansiz hozir balki ismini eslam bo'lishi mumkin lekin juda ko'p serial kinolarda ovoz beradi va asosiy personajlarga ovoz beradi hozir demak hamzada ishlaydi o'sha teatrimizda ishlaydi undan tashqari dublyajda va teatrda ishlayotganlar juda ko'p mashhurlar ko'p endi hozir o'zi san'atni o'zida sal muammo borda sal mashhurlik o'zigiz o'zizga sal investitsiya kiritmasangiz qaysidir rolga ozgina nima deydi pul qo'shmasangiz o'zingizni o'zingiz mashhur qila olmaysiz kimlardadir исключения nima deydi istisno bo'lib qolishi mumkin misol uchun yulduzda shunaqa bo'lgan ummonni klipida yigitali bilan ikkalasini olib ketishgan birdaniga mashhur bo'lib ketib qolishdislz klip orqasidan lekin qolganlarda sekin sekin bo'lib keyinchalik mashhur bo'lib ketishi ham mumkinda mana bunaqa mahoratli kursdoshlarim ko'p hop keyingi savolhim shahloja haqida sport kanalida ishladingiz orada futbol tvga bordingiz hozir yana sport kanaliga qaytdingiz bu xuddi agar solishtirish to'g'ri bo'lsa realdan barsaga barsadan realga qaytgandek gapda manimcha nimaga o'sha payt sport kanalidan futbol tvga o'tdingiz kim bilandir janjallashdingizmi urushdingizmi yoki boshqa sabab bormi yo'q man munosabatlar uyoqqa o'tganimda ham yaxshi edi sportdagilar bilan qaytib kelganimda ham yaxshi edi men hech kim bilan arazlashib urushib ketmaganman shunchaki futbol sharhlagim kelardida oha shunaqa etapga keldi futbol shahlovchilar juda ko'p edi sport kanali hozir ham ko'p bir o'n uchta o'n sharhlovchi bor futbolni o'zida qolgan sportlarni hisoblamayapman raqobat juda kuchli edi keyin futbol tv ochilganda sharhlovchilar hali yo'q edi shahlovchilikga sal talab borligini bilganman endi bu yerdaglar xafa bo'lganlar ham bo'lishi mumkin chunki endi yetishib chiqib endi tarbiyalaganimizda ketib qolding deydiganlar bor baribir xafa bo'lganlar bor lekin bu man uchun katta maktab bo'ldida man o'zim to'g'ri qaror qilganman deb o'ylayman chunki agar sportda qolganimda bu narsalarni o'rganab olarmidim yoki yo'q bilmayman chunki futbol tvga borganimda u yoqda davron akadan undan tashqari sanjar aka bor rizayev bisaiz man ularni sharqga tayyorgarlik ko'rish jarayonlarini ko'rib ko'p narsani o'rganganman o'sha sanjar akani shunaqangi ikir chikirgacha o'rganib chiqar ekanlar saytlarni bildim qayerda nima tayyorgarlik ko'rish osha aplga tayyorgarlik ko'rish man unaqa katta o'yinlarni o'sha yerda sharhlab ko'rdimda eng katta o'yinlarim misol uchun davron aka bilan birinchi sharhlangan katta o'yinim psj barsani to'rt nolga yutgan o'yin keyin kambak qilib ketgandiku shunaqa katta o'yinlarni birinchi marta manga o'sha yerda ishonib topshirishdi bu yoqda berilishiga vaqt kerak edida hali deb berilaan de, de, o'sha de. payt o'yinlar ham kamayib ketuvdi ligalar yo'q bordi misol uchun o'zbekiston o'ynardi klublarimizni xalqaro o'sha osiyo chempionlar ligasia o'ynlari bor lekin unga mn yaqinlashmasdimda yaqinlash Yaklaş... konkurensiya katta e chunki uni o'sha nima şey, deydi bosqichgacha uh, borib o'sha o'yinga şey, nima deydi hali tayyoremasdimda de. chunki hmm. misol uchun murod aka eldor aka yoki bo'lmasa yoshi katta sharhlovchilar o'shani sharhlash uchun shuncha davr bosib kelgan sharhlovchilar bord man ularni ham hurmat qilamn vaziyatni to'g'ri tushunaman deb o'ylayman bu yoqda hech qanaqa arazi yo'q chunki ular mani shu etapimdan mani bosqichimdan o'tib kelib endi o'sha o'yinlarni sharhlaydigan bo'lishgan man ungacha yetib kelguncha ancha vaqt borda shuning uchun ham sal eksperiment qilib ko'rim kelgan obol qilib aytganda o'zini borlari to'g'rimi ha shunaqa desa ham bo'ladi hop mana qarang futbol tvda ko'p sharlovc aynan alisher uzoqov bilan ham ishladingiz o'zi umuman shou biznes vakilini futbol sharhlashiga munosabatingiz qanaqa bu qolgan sharhlovchilarga nisbatan hurmatsizlik emasmi man o'zi tanqiddan yiroqman to'g'risini aytaman man har qanaqasiga nima deydi shunga shungaolb borishsa ham man tanqid qilmayman man o'zi hayotda shunaqaroq odamman tangani ikkinchi tomonini ko'rishga harakat qilaman chunki mani dadam bitta gapi esimda qolib ketgan hech kim yuz foiz qora yuz foiz oq bo'la olmayidilar shu yomonni ham sababi bor yomon bo'lishga nimadir sabab bo'lgandir man shuning uchun ham boshqa savollaringizda ham shuni nima deydi ruscha qilib aytganda qilib qo'ying demoqchimanda sharlovchilik aktyorlardan juda ko'p rus sharlovchilari aktyorlikni bitirib chiqqanlar bor juda mashhurlari bor kerak bo'lsa bizada emas emas mm -hmm. bizlarda ham bo'lishi mumkin faqat alisher uzoqovni birinchi navbatda muxlislar sal tanqidini alisher aka o'zi sal ko'tar olmadi alisher aka komment sal ko'p o'qirib o'qirkanlarda ruhiyatlariga bu ta'sir qilar ekan manga ham qilgan bu shunaqa bosqich bo'lgan man sinib qol nima deydi sinib qoladigan darajada bo'lgan chunki shunaqangi shaxsiyatga o'tib ketishlar bo'lardi hozir ishonasizmi bo'lsa ham unaqa juda bir ruhan cho'kib qolmaymanda xato qilsam xatoyim uchun so'kish eshidi bu normal chunki man xato qildim shunga loyiqman deyman shunaqa alisher akani shaxsiyatiga o'tib ketib qolishdi joyi kelganda alisher aka ozgina balki vaqt berilganda zo'r undan ham zo'r sharhlashlari mumkin deb o'ylayman chunki futbol ichidan bilardilar kerak bo'lsa ayrim sharhlovchilardan yaxshi bilardilar arsenal muxlisi bo'lganlar uchun ham ancha paytdan beri futbol ko'rib kelganliklari bilinardida bagaj bor edi bilamiz bagaj bizani uh, sharhlovchilik sohamizda juda muhim bagaj degani uh, tajriba siz uni o'yinlarni ko'rish jarayongizda sharhlash jarayoningizda sekin to'planib boradida sizni ovozingiz zo'r bo'lshi mumkin nutqiniz zo'r bo'lishi mumkin lekin o'sha bagajingiz bo'lmasa siz qiynalasiz shahda juda qiynalasiz shuning uchun katta tajriba kerak alisher akada bordi shu narsa ovozlarini ham ishlatish bilardilar baribir chunki aktyorlikni bitirib chiqqandilar shuning uchun ham man normal qarayman o'zim fikrim bu normal holat chunki ruslarda ham bo'lgan man dadam o'zi ham aktyorlikni bitirib kelganlar men hamaktyrlikni bitirib kelganman misol uchun agar unaqa deydigan bo'lsa aktyor shahlichu bo'lmasin deysh noto'g'ri boshqa umuman soha vakillari o'qituvchilar kerak bo'lsa kelib sharhlovchi bo'lib ketishgan ruslardan san o'qituvchiligingni qil sharhlovchilarni shahlovchilika qo'y o'zi sharhlovchi maktabi yo'q o'zi mundoy olib qarasak mana endi endi sport jurnalistikasi paydo bo'ldi o'zi shahlovchini aynan bitta maktabi yo'q sharhlovchini bitirib chiqib sharhlovchi bo'ladigan maktab o'zi bo'lganda ham boshqa gap gapkeyi savolnin yana ham murakkablashtiramiz misol uchun sharlovch orasida davron fayziyevni besh ballikdi misol uchun deyapman balki bulardan kuchlilar bo'lsa kerak shunchaki davron fayzliyev besh ballikni beshga baholasak alisher uzoqovni sharhlovchilikda besh ballikdan nechchaiga baholaysiz man munaqa qarang davron fayzliyev beshga baho ho'p man bahoni aytishdan oldin aytaman bahoni yaxshilab borishingiz mumkinda baho berildi butun umrga sizga shu baho bo'ldi degani emasda misol uchun o'sha paytda to'rtdir balki yoki misol uchun to'rt minus bo'lgandir mm -hmm. lekin beshga chiqishi mumkin edi faqat vaqt kerak edi xolos demak o'sha paytda alisher uzoqov mm -hmm. to'rtga sharhlaganlar desa bo'ladimi да man shunaqa deb hisoblayman chunki mana o'zaro suhbatlashish jarayonida ko'p narsani bilasizda o'yin davomida faqat sharhini ko'rgan odam uni futbol ichidan bilmaydi deb birdan xulosa qilib qo'yishi poyuş, mumkin lekin aslida u bilan suhbatlashgan odam uni yaqindan tanigan odam boshqacha fikr o'zgaradi sharh jarayonida demak o'zlarini fikrlarini to'liq yetkazib berolmagan bo'lishlari mumkind to'g'rimi vaqt kerak bo'lganda ho'p mana hasan aka hozir sport kanalida ishlayapsiz sharhlaysiz yo ko'rsatuvlar tayyorlaysiz misol uchun mendan so'rasa man uyalmasdan aytaman chunki hozir nasiba shunaqa ekan yoki darajam shunaqa ekan shunga o'xshab javob beramanda sizni bir oylik daromadingiz qanaqa umuman sharhlovchi sifatida umuman sport kanalida ishlash endi o'z hech kim bilsa sharlovchi aytmaydi daromadini man ham o'sha aytdim man boshida unaqa zo'r emas shunga o'zi e'tibor qaratish kerak bu og'riqli nuqtamiz to'g'risi yaxshi zo'r emas yaxshi yashashingiz mumkin misol uchun kundalik hayotingizga yetadi lekin orttira olmaysiz shundan ham taxminan bilib olsangiz bo'ladi ho'p mana qarang hozir so'mda aytsak balki besh olti yildan keyin endi kurslar o'zgarib ketadida inflyatsiya mana bitta sizga aytaman bitta sharh uch yuz ming so'm ikki soat uch yuz ming uch yuz ming so'm endi hisoblang bir oyda ho'p o'nta sharx sharxlashi mumkin hozir sportda sharlovchilar ko'p shuning uchun o'nta shars sharhlasangiz do'ppingizni osmonga o'tasizda shunaqa holatdamiz endi hisoblang ho'p mana siz endi baribir faqat sha ko'rsatuvlar ko'rsatuvlar undan kamroq endi hisoblan yo mana qarang umumiy aytaylik mana mana shu sizni manimcha qo'shimcha daromadingiz bormi umuman mana shu telegram telegram ijtimoiy tarmoqlarda reklamalar yoki bo'lmasa o'zi levi deb aytamiz lekin levi emas bu bu bunaqa narsada reklamaga chaqirib qolishadi nimadir o'qib ber deyishadi ovozdan foydalanishadi kimlardir mana bunaqa tekstim bor shuni o'qib ber man youtubega qo'yaman u narsaga qo'yaman shunaqa narsalar chiqib turadi o'shalar orqali ham sal qo'shimcha daromad kelib turadi ho mana umumiysini aytaylik baribir misol uchun ko'rganlar yo siz endi faqat sharz o'shanga aytmoqchimanda umumiy sizni daromadingiz baribir asosan sizni ishingiz hamma daromadingiz ham mana shu ovoziz sharlovchilzni orqasidanku to'g'rimi ha magaziniz yo'q yo'q magazinlaringiz bormi yo'q yo'q man biznes shunga so, aytmoqchimanda o'sha umumiy mana man, shu so, sizni uh, jurnalist sifatida faoliyatingizda hozirgi daromadingiz qancha mana bitta narsada uh, orasini ayting hu bir yarim ming <laughs> mingmi chiranib ishlagan paytdi minglar atrofida olaman <laughs> endi u qo'pol qilib aytganda chirib ishlaymiz deymiz deymizu shunaqa davr bo'ladi а так doimiy odatiy ishlasangiz unga e'tibor bermaydi demak stabil sakkiz yuz to'qqiz yuzlar bo'larkanda Uh, endi manda и nima deydi man bilsangiz boshlovchilik qilaman ko'rsatuv qilaman sharh qilaman o'shani hisobiga qolganlarni kundan past a demak sizdan yoshlar yoki sizdan darajasi pastroq undan ham pasayibi shunaqa ketaveradi shuning uchun ham aytayamandal og'riqli nuqtalarimizdan bittasi bu hasan aka bo'lganmi shunaqasi bekor sharhlovchilik yoki bekor jurnalistikani yoki bekor mana shu yo'nalishni tanlayman deb afsuslangan paylaringiz bo'lganmi afsuslanish bo'lmagan qo'shimcha nimadir qilmagan ekanman deb afsuslangan paytim bo'lgan chunki pulga muhtoj bo'lib qolgan holatlarim bo'lgan shunaqangi holatlar hamma erkak kishini bo'ladi hayotida bo'ladiku manda shunaqa holat bo'lgan nima deydi birovlardan baribir pul olib turishga majbur bo'lganman yaqinlardan shu baribir endi moliyaviy taraflama to'liq sizni nima deydi ehtiyojlaringizni joyiga kelganda qanoatlantira olmay qolishi mumkinda oylik maosh tomonlari bor qo'shimcha nimadir qilsam bo'lardi ekan sal yana to'yga chiqish misol uchunda man to'y aytdimu muhit mani muhitim nima deydi u muhitga moslash olmadim chiqsam bo'lar ekan amallab yuzimni nima deydi qattiq qilib bir bir afsuslanib qolamanda mayli yaxshi ham chiqmagan ekanman deyman chunki ikki marta chiqib qaytib chiqmayman deganmanda bir marta chiqib bir ikki yildan keyin yana qaytib chiqib ko'raychi deb chiqqanman xuddi o'sha fikr yana takrorlangan keyin bo'ldi tashlab yuborganman demak hozirgi ijtimoiy tarmoqlar borligi bu faqat plyus plus ha bu yogda o'zigizni fikringizni aytishdan tashqari baribir nima deydi o'zigizni o'sha obunachilaringizn evaziga keyinchalik o'sha reklamalar kelishi mumkin baribir qo'shimcha daromad bo'ladida ho'p endi agizla haqida ham ozgina so'rayman otangizlar haqida umuman bilamiz xabarimiz bor og'ir kasallikdan vafot etganlar otagizlar bilan oxirgi suhbatingiz nima haqida bo'lgandi rejalari qanaqa edi man o'sha aytdimku kanalga olib borganlar xuddi bilgandey olib borganlarda man shunga hali ham qanaqadir odam ichidan o'tadiyu shunaqa bo'lganmikin deb o'ylayman man olib bordilar ertasi kuni o'zing borasan dedilar sal mazam yo'q dedila yoshlar kanaliga bordim o'rgangani rejissyorskiyni rejissyorani telefon bo'ldi oyim telefon qildilar dadangni o'n oltiga olib keldik dedilar o'sha oxirgi nima deydi suhbatimiz o'sha sharhlovchilik haqida undan tashqari kelajakda kasb haqida bo'lgan undan keyin kasallik paytlarida ham har xil gap so'zlar bo'lgan bo'lishi mumkin lekin endi u hissiyotlar bilan bo'lganda u boshqa narsa demak oxirgi o'sha suhbatinglar asosan sizni faoliyatingizgasan mana bunaqa deganlar san san ham nima deydi universal bo'la olasan man ko'rdim chunki mana teatrda spektakl qo'yganimizdan keyin atelo spektaklida yagona o'ynagandimda o'shanda ko'rdilarda sanham man ozgina ishonmagandim deganday qildilar lekin o'shani ko'rib sal ishonch oshdi shuning uchun san ham eplay olar kansan ko'p narsani san ham san universal ekansan deganday qilganlar endi dadam hech qachon to'g'ridan to'g'ri maqtamaganlar shu paytgacha shuning uchun qog'ozga o'rab sal shunaqa gap gapirganlarda bo'lganmi o'zi hech manimcha bo'lsa kerak menda ham bo'lgan misol uchun hammada bo'lsa kerak o'sha otangizlarni qattiq xafa qilib qo'ygan bo'lganmi shunaqa sizdan qattiq xafa bo'lganlar urushganlari bo'lganmi shunaqa vaziyat dadam juda yam kam so'kadigan insonu manimcha deyarli so'kmaganlar man bir marta padaringa la'nat degan so'zlarni eshitganimni o'zim man jinni bo'lib qoldam m shunaqa hmm. darajada mani hech qachon so'kmaganlar haqorat qilmaganlarda şey o'sha gaplarni endi unda unga o'zgarish sabab bo'lgan spektakl qo'yganmizda um, kimnidir spektaklda rol o'ynab berganmiz kech tugagan kech tugagan endi kech tugagandan keyin uni uh, teatralniyni bitirganlar bilishadi uni yuviladi qanaqa ma'noda ichkilik bilan emas osh pishiriladi misol uchun hmm. kimnidir uyda o'tiriladi shunaqa qattiq charchoq bo'lgan edi spektakldan keyin tasavvur qling emotionalniy charchoq bo'lb uxlab qolgan o'sha uyda hech kim uyg'otmagan ham unaqa qilmagan uxlab qolganim soat bir birgachami bir yarimgacha uxlab qolganman kechqurunga hmm. ha kechqurun hmm. shunday tursam telefonim hmm. o'chib qolgan ekanda o'shanda bo'lgan keyin uyga shunday uchib borganman o'sha payt aytganlar telefonim o'chib qolibdi to'g'risi charchagandim desam ham u payt emotsiyada bo'lganlar tushunmaganlar sal jahl qilganlar bitta o'sha gap gapirganlar bo'ldi boshqa narsa demaganlar urmaganlar ham anaqa -ma qilmaganlar u payt chunki endi insultni boshidan o'tkazib chiqqandilar hali anaqada yurardilar tayoqda yurardilarda o'shanda bir marta o'shanda gapirganlar shu paytgacha undan keyin ham undan oldin ham mani hech qachon anaqa qilmaganlar iloji boricha o'zi xafa qilmasdi qilmasdimn chunki dadam nima deydi xafa qilishdan o'zi qo'rqqanman eng katta qo'rquvim shundan bo'lgan dadamni sal umidlarini oqlolmaslik va xafa qilib qo'yish dadam jahli chiqarishdan o'zi qo'rqqanman ko'proq manimchaja unaqa ko'p ham suhbatlashmagan ekansizlarda demak de nima ma'noda mana shu gapni adamga aytishga ulgurmadim yoki olmaganman degan gaplaringiz bormi bo'lgan bo'lgan man adam, hech, ma, adem, de de, man bitta narsani ichimdagina aytgan mixail shumaxir bilasiz ham shol bo'lib qolgan gapirolmaydi deyishadi umuman faqat ko'zdan yosh chiqadi deyishadi bo'ldi endi u aniq mm -hmm. an fakt emas lekin shunaqa xabarlar chiqib ketib qolgan shifokorlardan oshanda o'g'li gap gapirganda man hozir dadamni sohasida man o'sha forma birdaman shunaqangi ko'p narsani so'ragim <laughs> keladi shunaqa ko'p narsalarni suhbatlashib o'tirgim keladi lekin afsuski kech deganda man xuddi shu narsa mana hozir manhama dadam sohasida man ayrim narsalarni so'ragim <laughs> keladi lekin yo'qlada shuning uchun ham nima deydi bitta narsani vaqtida so'ra olmagan ekanman deyman man dadamblan sharhlaganman misol uchun sharhlash bitta orzu bo'lib qolishi mumkin edida lekin bu narsa hech bo'lmasa bo'lgan biatlonni sharhlaganmiz birga yana qaysidir qishki sport turini sharhlagandik yo'q chang'i poygasi yoki tog' chang'isimi nimanidir shahlaganmiz lekin so'rashga ulgurmaganman ko'p narsani ayrim sir sanoatlar kasb sir sanoatlari undan tashqari o'g'lini otadan so'rash kerak bo'lgan yana ayrim narsalar bo'ladi baribir hayotda shu narsalarni so'ra olmaa ekanman endi blith savollarga o'tamiz qisqa savol javoblar qilamiz ho'p birinchisi o'zbek futbolidagi korrupsiyani besh ballikda baholang hozir ball pasaydi ancha deb o'ylayman nechchi bor haliham ishonchim komil bor akulalar bor ayrim endi korrupsiya deganda hammasini hisoblasangiz bo'ladi ham o'zi bitta narsa keling korrupsiya faqat futbolda emasku bor hali umuman o'zi umumiy tizimimizda bor sekin sekin balki yo'qotilar lekin hozir hali umumiy tizimda hamma boshqa sohalarda ham bor ho'p besh ballikni deb baholayigan bo'lsangiz sizni fikringizcha uchla bo'lsa kerak uch jab besh emasdakeys bundan ham kuchli sport kanalidai korrupsiyani besh ballikni baholang sportda korrupsiyani man unaqa korrupsiya bo'lmagan sal joyi kelganda nima deydi sharf masalasida nima deydi bo'lib qolishi mumkin kimlardir xafa bo'lib qolgan bo'lishi mumkin lekin ular ham iloji boricha o'rtalikni olishga harakat qiladi qaysidir kuni sizga markaziy o'yin tushdimi keyingisida boshqa odamga berishadi yoki tandemda kirgizishadi shuning uchun bu endi korrupsiya emas kimlardir shuni aytadida misol yoi mana bunaqa bo'lib qolgan deb umuman olib qolganda man korrupsiyani man ko'rmaganman hop umuman olganda mtrkda korrupsiya bormi bu narsaga juda jiddiy qaraladi lekin bilmadim man aynan ko'zim bilan ko'rmaganim uchun har xil uzun quloq gaplar bo'lishi mumkin lekin man ko'zim bilan ko'rgan narsamga aytamanda lekin ko'rmaganman siz duch kelmagansiz ho'p keyingisi siz muxlislik qiladigan jamoa yevropadan sharhlovchilar biladida bu narsani hozir har safar aytsam san muxlislik qilasan lekin aytmaysan deyishadi shahlovchilikni borib boribchi muxlisa qiladigan jamoangiz qolmaydi yaxshi futbol ko'rsatadigan jamoa bo'lsa mazza qilib charxlasangiz bo'ldida misol uchun joyi keladi atalanta yoqib qoladi chunki atalantani futboli mazada zeriktirmaydi man oldin o'sha ronaldo zidan paytida realchi bo'lganman deganimda hali ham realchi deb aytadiganlar borda lekin realni tanqid qilsam bo'ldi bu barsachi deb u m real ham emas marsaham emasm o'zi bundoq olib qaraganda hop demak keyingisi uh, eng katta maoshingizni qayerda olgansiz va qancha bo'lgan bu manimcha aytib o'tdiku ming dollarlar atrofida ho'p superligadagi eng katta kamchilik sizni mm. fikringizcha superligadan gotcha super manmcha sal xususiylashtirish kerakda klublarimiz qiynalyaptida moliyaviy taraflama imkon darajasida misol uchun harakat qilinyapti oldingi yillarga nisbatan o'sish bor transyatsiya borasida ham sport kanali hamma o'yinlarni yoritishga harakat qilyapti oldinga nisbatan muxlislarga nima deydi imkoniyatlar ko'proq yaratilgan faqat moliyalashtirish kerak hali klublarimiz ho'p qarang klublar xususiylashdi mm. degani bu stadionga muxlislar qaytadi degani emas to'g'rimi sizni fikringizcha yani endi fl muxlislar fútbol... kamligiga sabab nima stadionda bilamiz mm. super ligani muxlisi ko'p lekin stadionda kamda mm. nima sabab deb o'ylaysiz endi stadionga qanaqadir chorlovchi yana nimalardir o'ylab topish kerak endi o'zi shundoq ham harakat qilishyapti bu taraflama harakat bor man misol uchun namanganga borganimda xuddi misol uchun jumaga ketdik deydiyu misol uchun bugun futbol bor tushgina deydi shunaqa darajada ular singib ketganda xuddi tushmasa nima deydi gap eshitadiganda bo'ldi tushaman deydi u shu darajaga kirib qolganda vodiyda ko'p narsa ko'p mana shunaqa holat muhit misol uchun qashqadaryoda ham bor deb o'ylayman o'sha narsa toshkentda yo'q chunki toshkentdagilar e, unaqa emasda o'zi aholisidan ham bilib olsangiz bo'ladi farqi bor borda televizorda ko'rib qo'ya qolaman deydi o'rtoqlarimi yoki bu joyda deydi ja sentralniy markaziy o'yin bo'lsa aynan stadionga tushib ko'rish toshkentliklar ichida kam u tushsa ham viloyatdan kelgan yoki vohadan kelgan <laughs> insonlar ko'proq tus yo'q aytmoqchi bo'lganim toshkentda yashaydigan misol uchun nabahor muxlisi bo'lishi mumkin to'g'rimi o'sha nasaf muxlis o'shalar tushishi mumkinda sal toshkentliklarda qanaqadir shu narsa yo'qolib qolgan paxtakorniki bor paxtakorniki bor lekin qolgan jamoalarniki yo'qda bunyodkor akaati hokim aka hop mana misol uchun endi baribi siz ham mutaxassissiz ichizda yuribsiz ancha yillar beri tajribangiz katta sizni paxtakor klubiga o'sha qaysidir lavozimga <laughs> ishga olishda misol uchun muxlislarni <laughs> ko'paytirish uchun nima qilgan bo'lardingiz <laughs> klub xodimi bo'lganingizda siz misol uchun klub rahbari deymizmi nima deydi muxlislarni ko'paytirish uchun nima qilgan bo'lardingiz har xil aksiyalar nimalardir o'tkazishadi odamlarna ishonch yo'qda u narsaga baribir o'zini tanishiga beri yuoradiey o'shaning uchun qanaqadir odamlarni qiziqtirishini oshirish uchun tekinga kerak bo'lsa kirgizib o'rgatish kerak qanaqadir o'yinni o'zi agar zo'r bo'lsa misol uchun <missal> odamlar o'zi ham kiradi o'yinni o'zida ham ba'zida sal mm, talabga javob bermaydigan qanaqadir qiziqtira olmaydigan tomoshabobligi kam holatlar ham borda o'yinlarda tomoshaboblik oshib borsa superligada mana oshib boryapti intriga ko'payaptiyu o'shani hisobiga manimcha tomoshabinlarni tashrifi ham ko'paydi shu jarayon davom etaversa yana ham oshadi mana paxtakor emas boshqa jamoa chempion bo'lganda manimcha yana ham qiziq bo'lardi intriga oshardi man paxtakor umuman g'ayrligim yo'q lekin sal raqobat mana jeroa paydo ok. bo'lib hmm. qoldiyu shunga o'xshagan qanaqadir kimlardir o'rniga yana almashib turadigan bo'lsa raqobat paydo bo'lsa oldin bir bunyodkor paxtakor davrida shunaqa bo'lgandi shunga o'xshagan bitta yana nimadir paydo bo'lishi kerakda paxtakorni haqiqiy bitta raqobatchilari kuchli oxirigacha turib beradigan raqobatchilari kerak oxirida sinib qoladigan emas i iloji bo'lsa u ikkita komanda ham toshkentdan bo'lishi kerak to'g'rimi toshkentda stadion bo'lishi uchun aynan toshkentdan bo'lmasa ham hech bo'lmasa turib berish kerakd oxirigacha aynan toshkent bo'lishi shart hmm. emasd menimcha to'qson birii jang bo'lishi kerak ho'p terma jamoani boshqargan eng kuchli murabbiy sizni fikringizcha hmm. endi man o'sha abramov davridagi birinchi davrdagi o'zbekistonni o'yinini ko'rib mazza qilganman o'sha shunaqa o'yinni eronga qarshi ikkinchi taymda ham ko'rdik qisman lekin hmm. o'sha baribir o'zim ko'z oldimda etavon bo'lib qolganda u paytda ham ijrochilar ko'p edi liderlar ko'p edi hozir sal kamayib qolgan mana shu narsa o'ziga mas'uliyatni olib o'yinni torta oladigan futbolchilar bor ya'ni ular hali tayyor emas yoshlar bor ayrimlari hali bu mas'uliyatga tayyor emas endi bu ham manimcha qiziq hozirgi kundagi eng zo'r sharhlovchi faqat o'zim deb javob bermasdan aytasiz hammani har xil sifati borda davron akada o'rtaliqni olish keyin joyga yana diplomatik bir so'zlarni topib chiqib ketish ikki tomonni ham xafa qilmaydigan shu taraflari bo'yicha davron aka zo'r emotsiya berish ovoz taraflama lekin joy keladi tesha tegmagan gapni topish misol uchun ta'rif berishlrdaliakazo'r shuning uchun ikkalalarini ham o'zgarish zo'r tomonlari bor aynan bittasini aytmagan bo'lardi eng zo'ri ikkita xayrli hamiz davron <laughs> mm ho'p -hmm. chempionat aziyani kuzatasizmi ha kuzatib boraman man o'zi telegram kanallarim juda ko'pda qiziq <laughs> qiziq man kerak bo'lib qoladi aynan chempionat aziyadan topsa bola malum bo'ladigan hmm, ma'lumotlar bo'ladi qolgan saytlardan o'shanaqa paytlarda ko'proq kiraman lekin qolgan payti man ko'proq rus yoki bo'lmasa ingliz kanallaridan foydalanaman ka. yevro futboldan y shunaqa hmm, hmm. hmm. hop baribir kuzatarekansiz chempionat aziyadagi sizni fikringizcha eng katta kamchilik nima hayotda baribir rang baranglik bo'lgani yaxshida joyi keladi tanqid ham kerak bo'lib qoladi misol uchun joyi keladi tanqid shart emas sal tanqid sindirib qo'yish mumkin bo'lgan holatlar bo'ladi o'sha paytda me'yorni bilish kerak manimcha deb o'ylayman me'yorni bilish kerak chempionat oziyada ba'zi umuman insayder ma'lumotlar chiqadi mm -hmm. klublarimiz terma jamoa haqida u taraflama zo'r birinchilardan bo'lib chiqarishadi bunisi zo'r lekin joyi keladi erta xulosa chiqarib qo'yadiganday tuyuladida chempionat aziya balki ozgina kutish kerakdir chunki o'qiydi futbolchilarimiz deb o'ylayman mm -hmm. kuzatadi balki ularga ruhiyatiga ta'sir qiladi ularni ruhlantirish kerak bo'ladigan holatlarda balki sindirib sindirib qo'yilishi mumkin an aynan mana bunaqa man futbolchiga mana bunaqa bo'lgani deb keltirib berolmayan balki shunaqa ta'sir qilishi mumkin deb oylayman lekin kerak bunaqa ham kerak misol uchun muxlislarni ichidagi dardini kerak bo'lsa aytib bera oladigan sayt chempionat aziya ayrim chunki saytlar o'rtalig'ini oladi mm -hmm. bo'lgan voqeani gapiradi bo'ldi ichiga o'tirmaydi mana mana sababli mana bunaqa bo'lib qoldi o'zi mana bunaqa qilish kerak edi deb misol uchun gapiradigan sayt ham kerak rang baranglik kerak ya'ni chempionat aziyani yo'li ham yaxshi uh deb -huh. o'ylayman um, chempionat aziya saytidagilar bilan aloqalaringiz yaxshi tanishmisiz salom alik har xil tadbirlarda ko'rishib qolamiz o'sha reklamani aytdimku ba'zi leviylar chiqib qoladi o'shanda ko'rishib qolamiz ko'proq demak chempionat aziyoadagi jurnalistlarni taniysiz ha ayrimlarini taniyman hammani emas lekin savol shu haqida eng zo'ri kim o'sha shu savoli bermay turdim chunki man ismi hammasini ham ismini bilmaymanda lekin manimcha o'zin maqola yoki narsalarni tagida hammasi avtor chiqadi o'sha avtoridada muammo man o'qiyman lekin avtorini ko'rib nima deydi eslab qolmaslig mumkinda shuning uchun keling buni hozir nima deydi anaqa bo'lib qoladi demak ismini bilmaysiz ismini bilmaymanda lekin bor a ha bor chunki so man bitta statistikalarni statistkalarni yortib boradiganlar bor qiziq qiziq a hech qayeda chiqmaydigan statistikalarni berishadi o'shalar qaterdan topishibdi deyman joyi keladi ozgina analiz bo'ladi tahlil bo'ladi shuning uchun ismlarini bilmaymanda hozir kim kim yozganini bilmayman ho'p uniesi keyingi savolimiz kontaktingizda bor eng mashhur odam kim telefoningizda kontaktingizda borlara u futbolchimi bilmayman endi o'sha mashhur hamma tanigan odam o'ylab ko'rmagan ekanman shu kursdoshimga aytsam bo'ladimi kim yulduzi aktrisa lekin uni ham telefonni ko'p o'zgartiradi u telegramda bordi edi oldin hozir xayoli kelmayapti to'g'risini aytaman xohlasangiz qarab ko'ring yo'q hozir kerak da bittalab qidirishim kerak misol uchun odil ahmedov bo'lishi mumkin eldor shomurodov bo'lishi mumkin ha futbolchilardanmi farqi yo'q kim yulduz rajabovadan tashqari deylik shou biznesdan tashqari ravshan aka bo'lsin ermatov ravshan aka ermatov eng mashhur ho'p trend bo'lgan savol oxirgi marta o'ziz uchun olgan eng qimmat narsangiz nima man o'zi qimmat narsa olmayman o'zi eng qimmat o'sha olganlaringiz orasida ancha bo'ldi uch yildan oshdi uni ham kreditga olganman moshina olganman bo'ldi unaqa qimmat narsa o'zi ishqooz emasman shunaqa ja unaqa qimmat narsalarga qiziqmayman hozir hop sal ozgina o'ylantiradigan savol agarda bugun siz uchun oxirgi kun bo'lsa nima qilgan bo'lardingiz oxirgi kun bo'lsami bugun siz uchun oxirgi kun bo'ldi ertaga uxlaysiz uyg'onmaysiz yoki ertaga boshqa kun yo'q siz uchun nima qilgan bo'lariz endi imkon qadar kimlanidir xafa qilgan bo'lsam uzr so'ragan bo'lardim keyin hamma xato gunohlarim uchun uzr so'ragan bo'lardim endi o'ylantiradigan savolda hozir shu man hamma xato kamchiliklarim misol kimnadir xafa qilib qo'ygan bo'lsam hammadan uzr so'rab chiqqan bo'lardim ulgurganimcha yana shu dadamni yoniga bo borardimda yana hech bo'lmasa bir marta oxirgi marta ko'rib qolish uchun farg'onadada dadam qo'yilgan qabrlar qabristonga emoqchisiz hop bu ham oxirgi savol sizni hozir ko'rayotganlar hasan aka hozir nechi yoshdasiz o'ttiz ikki o'ttiz ikki yillik tajribangizdan kelib chiqib sizni ko'rayotgan o'zizdan kichkina yoki o'zizdan yosh yoki sizga havas qiladiganlarga nima deb aytgan bo'lardingiz ular дальше yana to'xtamasdan harakat qilish uchun motivatsiya nima deydi motivatsiyami qiziq savollargaman yoshlarga deylik a o'zinizdanyo kichkinala o'zimdan kichkinalaqga sport bilan shug'ullanishini aytib qolardim chunki sport bilan shug'ullansangizchi siz tanangiz bilan birgalikda ruhiyatingiz ham sog'lom bo'ladida o'sha miyangiz ham zo'r ishlaydi o'shani hisobiga ishingizda unumdorlik zo'r bo'ladi ko'pchilik hozir sportdan ancha qochib nima deydi uncha shug'ullanmay qo'yib uzoqlashib ketdida telefon mana shunaqa narsalar sizni nima desa bo'ladi dunyoqarash emas hozir aytaman fantaziyangizni cheklab qo'yadid mana shu telefon juda yomon narsa man shu hmm. narsani hmm. me'yorini bilish kerak kitob o'qisangiz fantaziyangiz oshadi va sizni kreativligingiz oshadi hmm. o'shaning uchun ham o'sha narsalarni majburlab kerak bo'lsa boshida bir bir oy majburlasangiz o'rganib qolasiz o'ziz kitob o'qishga ki va sportga ham shu foydali sifatlarni o'zizga majburlab bir oy davomida ya'ni ko'pchilik bilamizda mana nima to'g'ri nima noto'g'riligini ko'pchilik biladi hozir faqat o'ziga o'sha narsalarni nima deydi noto'g'riligini bilsa ham bir safar ha, bir safar deb o'tkazib yorveradi o'sha majburlab o'sha narsalarni odam o'zini tiyib aksincha foydali narsalarni o'ziga majburlab yuqtirishga harakat qilish uh, kerakda shuning uchun yoshlarga ko'pchilik biladi hozir mana bu narsa to'g'ri mana bu narsa noto'g'ri demayman o'sha to'g'ri narsalarni o'ziga majburlab kerak yuqtirishga uh, so'rab qolardim maslahat berardim keyin o'zi yoqtirgan kasb hozirdan iloji boricha yoshlikdan topish kerak iloji boricha chunki juda ko'p odam man o'sha sharsneger gapi esimda bor to'qson ikkimi nechadir foiz odam duch kelgan qaysidir yo'lada bitta kasbni topgan o'shanda qolib ketib qolganda o'zi xohlagan narsasini o'zi yoqtirgan kasbini keyin tanla olmagan keyingacha shunaqa insonlar bizani oramizda ham juda ko'p man o'zim ham misol uchun aytdimku shahluvchilika qanaqa kirib kelganim lekin man hozir -huh. kasbimni yaxshi ko'raman m mazza qilaman o'imni kabimni rohatlanaman lekin balki boshqa sohada undan ham mazza qilib ishlashim mumkin edida shuning uchun bilmayman uni shuning uchun hozirdan o'zingizni yoqtirgan narsangiz nima nimada sizni qobiliyatingiz bor <laughs> iloji boricha <laughs> yoshligingizda <laughs> aniqlab borishingiz <laughs> kerak deb o'ylayman hozir <laughs> kelib qoldi savol o'zingizni kamchiliklaringizni o'ziz bilasiz eng yoqtirmagan kamchiligingiz ya'ni odatingiz bo'ladi o'sha nima har kuni yoki ko'p o'sha narsani qilasiz lekin o'ziz bilasiz noto'g'riligini иlи yoqtirmaysiz o'sha narsani bunaqa odatlar o'zi ko'p manimcha hamma inson o'zinikini biladi o'zi kamchilik aytilmaydiku o'zi bunday olib qaraganda xudo yashirdimi san nima qilasan ib deydiku shuning uchun o'zim bilaman ko'pchilik kamchiligim bor man joyi kelganda besabr bo'lishim mumkin sal tezga jahlim chiqib ketib qoladikian hozir oq sariqdan kelganlar bilsangiz tez jahl chiqib tez so'nadiyu shunaqaqaman mana joyga o'sha rulga ketaytganimda kimdir yo'limni qilib o'tib ketsa nimadir birdan jahl chiqib ketadi xotinim bo'ldi bo'ldi deb qoladida yoki bolalar bor man borman moshinada deb qoladi qanaqadir shunaqa tez lovillab ketib qoladigan odatim bor lekin kimgadir yomonlik qilishdan o'zimni tiya olmayman har qalay o'zizni bosibo lekin jahlim chiqib turadida ozgina bo'lsa ham nima deydi o'zimni xotirjam his <muchos> qilib olgunimcha qanchadir vaqt kerak bo'ladi samimiy chiroyli qiziq suhbat uchun rahmat shu ketgacha ko'rgan odamlar yoqqan bo'lsa layk bosib obuna bo'lib qo'yasizlar rahmat rahmat